Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz va usta Ravshan kanali a'zolari. Qor bo'lishiga qaramasdan ustalarimiz jadal ishni olib borishmoqda. Hoji bobomizning uylariga keldik. Hoji bobo, assalomu alaykum. Zo'rmisiz, salomatmisiz? Hormaylar yigitlar. Charchamayapsizmi? Qorlar bilan charchamayapsizlarmi? Alloh quvvat bersin sizlarga. Charchamaylar. Ustalarimiz ishi manzur bo'ldimi sizga? Albatta, mana ko'rinib turibdi-ku. Qanday ishlashyapti bular? Juda yaxshi ishlayapti. Umrlari uzoq bo'lsin, Alloh bularga qush-quvvat ato qilsin. Ustalarning mohirida bular. Ko'llarga baraka bersin. Qara shu qorda ishlashyapti-ku. Mehnat hashligidanmi bularni? Ha, shunday. Ustalarimiz duo qilib qo'ying. Albatta duodamizda. Duodamiz. Qor bo'lishiga qaramasdan bular to'xtamaydi bular. Nima bo'ladi? Qo'ying buni. Mana buni mana. Ustajonlar, qanday bo'lyapti ishlar? Zo'rmisiz? Taqonni. Shu ustamizga bir like bosinglar shunga. Like ko'paytiraylik. Shunday bo'lsin. Qoram yo'qmi, damim yo'qmi? Ana bu zo'r bo'ldi-da bu. Qorga ishlash kerak-da o'zi. Alvanimizki Abdulla. Alvanimizki. Tamam. İleri öyle. Nasıl? Ustajonlar, sal qo'tmasizlarmi qorga? Malades. Qormaylar. Salavat bering. Charchash yo'qmi? Qorni qarang, qorni yog'ishini qarang. Qashqadaryoda ilk barotaba shunaqangi kuchli qor yog'yapti. Allohning barokatlari bu ya. Azizlar, like'larni ko'paytiramiz. Shu ustalarimizga avjida chiqyapti. Malades.